Bismillah. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar. Bizlarni kuzatuvchi obunachilarimiz. Esenida bo'lsa, bahorda mart oyida tayloq 10 ga 8 xaladiniylikda qurib ketgandik. Klient ozgina ishlatishga, yurgizishga, yoshlari kattaroq odam edi, qiynalishganiga bir kun yetib keldi. Xudo ozgina xatolik qilib qo'yishgan ekan. To'g'rilab uni o'sha yukka olib kirib bo'lishdi. Xavotir olishgan o'sha 60 tonna yuk. Hali joyi shuncha bor. Harorat birpasda 17 ga 16 ga tushdi. Keyin kameramizga o'tadigan bo'lsak, o'sha bu yerda o'sha o'lmurlar, mana urug'lik qo'shar ekan kartoshkaga. Ikkinchi kameramiz o'sha bu yerdan bir 30 tonnami, 40 tonna mo'rzon ichi qancha yuk bor bu yerda o'zi? 25 tonna yuk bor, o'sha birpasda bilan 14-15 ga tushirib bo'ldi 1 soatda. Xudo xolasa, kimga shunaqa xizmatga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xizmat ko'rsatishda davom etamiz. Vizitga xudo hozir bir kun yetib keldi. Xudodan bo'lib shu tomon Surxondaryoga ketayotgandik. Xaladiniyni ko'rib, servis xizmat ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Tashqari o'ynagan, bu yer mahalla. Mahalla bo'lgani uchun bolalar o'ynagan, mana yaqinda o'rashgan bu panjarani ham. Shilankani kimdir bosib olgan yo nimadir bo'lgan. Gaz odaletka qilib berdik ozgina yurg'izib. Birinchi motorimiz o'sha 17,5 tushdi, 60 tonna yuk bor, 1 soat bo'ldi. O'sha mana 14,5 ga qo'yib qo'ydik. O'sha damalab o'tiribdi motorimiz. Xudo xolasa, xizmat ko'rsatishda davom etamiz. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Hammaga rahmat.